O'zbekistonga qaytib olsak, sen bilan bitta yaxshi biznesni boshida turamiz inshaalloh. Ey do'stim, bu yerlardan ketib olaylik. Sen bilan hammasiga birga erishamiz. O'rtog'im qani? O'rtog'ing qoldi, bomba tashlashyapti. Yur ketdik, biz ham o'lib ketamiz hozir. Yo'q, men o'rtog'imni nima qilib bo'lsam ko'rishim kerak. O, ahmoq, bu yoqqa. O'rtog'ing o'lib olgan, borsak sen ham o'lasan, yur. Qo'yvor! Men o'rnimda u bo'lganda u ham borgan bo'lardi. Ahmoq bola ekansan. O'rtog'ingni o'ligini olib chiqaman deb o'zing o'lib ketishing mumkin edi. O'rtog'im borganimda tirik ekan. Bilasizmi u nima dedi? Nima dedi? Aziz! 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 Do'stim. Do'stim, meni qutqargani kelishingni baribir bilardim.